Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar, bizlarni подписчик lar, bizlarni kuzatib boruvchi aka uka, opa singillar. Xo'sh, yaxtak, yana yaxtakchalarimiz kelgan. Hozir bittasini ko'rsataman, qolganini история da. Болотный rangchasidan keldi. Болотный rangcha, yarimta asta, чёткий variantchasi. Yaxtakchani rangi zo'r, rangi ajoyib. Bu ham полосатый, bu ham rax-raxdan. Mana yaxtakchamizni чёткий si kelgan. Boshqa ranglari ham kelgan. Endi mana bu необычно. Bundan endi keldi. U yil bir partiya kelgandi, tugab qolgandi. Mana shu yil yana yangi partiya kirib keldi. Mana. Bu yarimta astarlik, astari zamoklik, zo'r chiqqan variantcha. Kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Telefon nomerimiz описание da doimgidek.